Assalomu alaykum birodarlar. Mana bugun bizni 3-amaliyot darsimiz va bu darsda o'tgan darsda o'rgangan grammatika va har xil qo'shimchalarimizni takrorlab, talaffuzlarimizni oshirib, tikki qobiliyatimizni ham birozgina oshiramiz. Demak, tarjima qilish qobiliyatlarimiz ham shu jumladan oshishiga yordam beradi bugungi qiladigan ishlarimiz. Demak, darslarimizni boshlar ekanmiz. Birinchi tekst. O'qituvchi va Sujan. Sujanshi, sajinin mo'yo. Sujan xonim, bu rasm nima deyapti? Ya'ni rasm haqida bu yerda kimlar demoqchi? Demak, 가족 시장인 사진이에요. Demak, mening oilaviy rasmim deyapti. Ko'rib turganingizdek, oilasi bilan tushgan opani rasmi ekan. 이분은 누구세요? Bu kishi kim? 제 남편이에요. Bu kishi mening turmush o'rtog'im. 아이가 2명 있으세요? bolalaringiz ikkita bormi demoqda? 네, 아들과 딸이 있어요. bitta o'g'il va bitta qiz farzandim bor demoqda. Demak, keyingisi bizda 아이가 몇 살이세요? 몇 살이에요? bolangiz necha yoshda? deb savolni tugatmoqda. Ya'ni bolasi necha yoshda ekanligini so'ramoqda. Demak, bizda keyingi tekst. Bu yerda suhbat bo'layotgan ekan telefon qo'ng'irog'ida. 수잔 와 홍미. 홍미 씨, 언제 시간이 있어요? 홍미 xonim, qachon vaqtingiz bor? 월요일과 수요일에는 한국어 수업이 있어요. 그리고 주말에는 시댁에 가요. Demak, dushanba va chorshanba kunlarda koreys tili darsim bor va hafta oxirida shidekka boraman. Demak, krom 금요일에 바쁘세요? unda juma kunida bandmisiz? 아니요, 바쁘지 않아요. yo'q, band emasman. 금요일이 제 남편 생일이에요. 우리 집에 오시겠어요? juma kuni mani turmush o'rtog'imni tug'ilgan kuni. Sengil bizda tug'ilgan kun. Tug'ilgan kuni edi. bizani uyga kelasizmi? Ne, 좋아요. yaxshi, boraman degan ma'noda aytmoqda. Demak, bizda keyingi tekst. 저는 원룸에서 혼자 살기 때문에 물건이 많지 않습니다. Men bir 원룸 degani bir xonali uy. 원룸에서 혼자 yolg'iz salda yashamoq. Salki temune bizda nimadir qilgani uchun sababli. Men vonrumda yolg'iz yashaganligim sababli mulkon mahsulotlar ko'p emas. Buyumlarim ko'p emas. Hajman notebook MP3 ya'ni MP3 tiga 휴대전화 가족 사진 등 제가 좋아하는 곳이 많습니다. lekin notebook, MP3, tiga, qo'l telefoni, ya'ni keyin yana oilaviy rasmlarim va hokazolar, din va boshqalar degani. Meni yaxshi ko'radigan narsalarim ko'p demoqda. Keyingisi, 그 중에서 저에게 제일 소중한 곳은 바로 밥솥입니다. Bularning orasida menga eng muhim, so'jungada muhim, qadrli degani. Eng qadrli bo'lgan god degan narsa. Qadrli bo'lgan narsa, ana ko'rib turibmiz, in qo'shilmoqda. Demak, gap o'sha narsa haqida ketmoqda. Gapning asosi o'sha ekan. So'jungan, ya'ni qadrli narsa, paro degani bu ayniqsa papsot demoqda. Papsot bilamizki, ovqat pishirgich, ya'ni guruch pishirgich. demak, keyingisi. 저는 작년같이 부모님과 같이 살았기 때문에 어머니께서 날마다 밥을 해주셨습니다. Men o'tgan yilgacha ota-onam, bumonim,
ota-onam bilan birga yashaganligim sababli, oyim demoqda, har kuni ovqatni pishirib berardilar demoqda. Hey qilib pabil ovqat qilib bermoq, tushida bermoq. Shi bu bizda hurmat shakli. Tushda ismida ovqat pishirib berardilar. Demak, 그런데 지금 부모님과 같이 살지 않고 제가 요리를 잘못하기 때문에 혼자서 밥을 해먹는 것이 너무 어렵습니다. 그런데 bugun hozir ota-onam bilan birga yashamayman. Meni o'zim deyapti, ovqat pishirishni yaxshi qila olmaganligim uchun chalmotdagi modda qila olmaslik, buni keyingi darsda o'tamiz. Yaxshi qila olmaganim sababli yolg'iz bo'lganim uchun ovqatni qilib yeyish juda qiyin demoqda. Demak, ya'ni o'zi ovqat yaxshi pisholmas ekan, ya'ni keyin yolg'iz ekan, shuning uchun ovqat qilib yeyish bu kishimga juda qiyin ekan. Demak, keyingisi. 그래서 밖에서 사 먹는 일이 많아서 건강이 조금 나빠졌습니다. shuning uchun 그래서 밖에서 tashqarida 사 먹는 sada sotib olmoq, mo'qda yemoq. Buni ulaganda sotib olib yeyiladigan narsalarim, ishlarim, kunlarim ko'p bo'lganligi uchun sog'lig'im ham biroz yomonlashtirdi demoqda. Keyingisi bizda 부모님은 항상 제 건강을 걱정하십니다. Demak, ota-onam har doim mening sog'lig'im haqida xavotir olishadi, sog'lig'imda xavotir olishadi. 그래서 어머니는 지난달에 저에게 밥솥을 보내주셨습니다. Demak, shuning uchun oyim o'tgan oy menga, ya'ni ovqat pishirgichni poneda jo'natmoq. 보내주셨습니다. jo'natdilar demak. 이 밥솥은 작아서 혼자 밥을 해 먹기도 좋고 밥도 아주 빨리 됩니다. demak, bu 밥솥, ya'ni guruch pishirgich kichkina bo'lganligi uchun, kichkina bo'lib degan bo'ladi. Yolg'iz ovqatni qilib tayyorlab yeyishga ham yaxshi. Ovqat ham tez, ya'ni juda tez bo'lar ekan, tez tayyor bo'lar ekan. Demak, 밥솥을 받고 오랜만에 따뜻한 밥을 해 먹었습니다. 밥솥ni olib uzoq vaqtdan beri iliq bo'lgan, issiq bo'lgan ovqatlarni, issiq ovqat yeyotgan ekan. Ya'ni yebdi. 반찬이 많지 않았지만 밥이 따뜻하니까 아주 맛있었어요. Demak, 반찬 ko'p emas, lekin ovqat iliq bo'lganligi uchun juda 맛있다 edi. Ya'ni 맛있다 bu bizda shirin, ya'ni juda shirin edi, mazali edi. 밥솥이 있어서 이제 밥을 하는 것이 어렵지 않습니다. 밥솥 있어서 borligi uchun hozir endi demoqda ovqat qilish qiyin emas. 저는 이 밥솥으로 밥을 해 먹을 때마다 어머니를 생각합니다. Men bu 밥솥 orqali ovqatni pishirib yeyish paytida har safar mada degani har ushlab qotgan paytida, shu ish qilgan payti oyimni o'ylayman, oyimni eslayman degan ma'noda 어머니를 생각합니다 deb yozilgan ekan. Demak, bu darsimiz shu yergacha edi. Bugungi foydalangan tekstlarimizni albatta Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telegram kanal silkasini video описаниесida qoldirganman. Kanalda ham bor, kanalga kirsangiz. Demak,
Hammaga xayr.